sigaret tashlashi muammo deb o'ylamayman-da men. O'zini akasi singlisiga ham shu narsani bergan. Ota-onalar qanday bilsa bo'ladi farzandida mana shu Maktabda o'rgangan. 12 yashar qizga o'xshab bola. Shu tug'ilgan chaqaloqda lomka boshlanar ekan. o'zi davosi bormi bu kasallikni? Bu narsadan uyalmaslik kerak deb o'ylayman. Lekin mana shu bir marta qanchalik xavfli? Qo'limda vafot etgan bu bola. Savob ish ham qilishar ekan. Butun umr unuta olmas ekan bu narsani. Haqiqatni aytganingiz uchun ham rahmat. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Clinics o'z ko'zga ko'rinmaganlarni ko'rsatadi. Bugungi ko'rsatuvimizning mavzusi juda dolzarb mavzu va global muammolarga aylanib boryapti. Narkologiya mavzusi. Bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni 15 yillik tajribaga ega narkolog Habibullayeva Hilola Husanovna. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hilola opa, xush kelibsiz. Xush bo'ldi. Avvalambor sizni ko'rib xursand bo'ldim. Bugun ancha global muammoga aylanib borayotgan mavzularni muhokama qilamiz birgalikda va sizni yurtdoshlarimizga beradigan tavsiyalaringiz, maslahatlaringiz juda muhim hisoblanadi. O'zi narkolog bo'lish bu juda murakkab kasb va mas'uliyatli kasb. Nima uchun aynan shu sohani tanlagansiz? Men chisi случайно kelganman bu sohaga. Xohlab turib kirib kelmaganman. Umuman o'zi soham boshqa bo'lganman. Men urologiya sohasida ishlaganman, nefrologiya, to есть pochkalar bo'yicha mutaxassis bo'lganman-da. Keyin shu to'g'risini aytadigan bo'lsam, bu aplatasi yaxshi bo'lgani uchun o'tganman narkologiyaga. Bitta ayol bilan tanishib qolganman. Bular o'sha vaqtda главный narkolog respublika bo'lganlar. Endi bu narsani gapirmayman, конечно. Bular hozirgi kunda ustozim hali ham sog' bo'lsinlar, borlar. O'sha narkologiyani asoschilaridan juda uzoq muddat ishlaganlar, главный narkolog respublika bo'lib ishlaganlar, bosh mutaxassis bo'lib. Shu ayol bilan tanishib qolganman. Shu ayol men narkologiyaga kirib kelishimga sababchi bo'lganlar. Ustozingiz. Ustozim. Demak, yaxshi maosh to'lashgani uchun kirgansiz. Menimcha ko'pchilik qiziqqandan kirmasa kerak, chunki bu ruhiy juda og'ir-da. Kasallarni ko'rish qiyin. Tushunarli. Haqiqatni aytganingiz uchun ham rahmat. To'g'risini aytganingiz uchun ham rahmat. Hozirgi kunda giyohvandlik moddasining qaysi turlari ko'p uchrayapti va qanday bemorlar sizga ko'p murojaat qiladi? Oxirgi mana shu 3-4 yil ichida O'zbekistonda juda ko'p sintetik narkotik moddalari juda ko'payib ketdi. Yoshlar orasida tarqalgan bular amfetaminlar. Oldin bir 10 yil oldin oladigan bo'lsak, amfetamin O'zbekistonda bo'lmagan. Biz faqat bu narsani kitobdan o'qiganmiz, kitobdan bilganmiz, lekin mana hozir kirib keldi bu narsa. Eng ko'p uchraydigan mefedron, o'sha dizaynerskiy narkotik deb ataladi. Mefedron, sol, tuz deylik, skorost, bularning turlari juda ko'p, lekin juda ko'p tarqalgan hozir sol bilan mef. Sintetik narkotiklar, undan tashqari bularni yana mana masalan geroin hozir уже yana yangidan chiqdi. Geroindan tashqari yana qo'ziqorin degan narsa bor, balki eshitganingizdor. Bular gallyutsinogenga kiradi. Bularning ham turi juda ko'p. Har xil tabletkalar. Bularning turi juda ko'p. Asosan sizning bemorlaringiz necha yosh oralig'ida? Har xil yoshda. Eng yosh bemoringiz necha yosh? 12 yosh. 12 yosh. 12 yosh. O'g'il bola, qiz bola? Qiz bola, o'g'il bola. 12 yosh. Eng yoshi katta bir 50 dan o'tgan deylik. Ko'pincha agar hayot davomida narkotik moddasi iste'mol qilib kelgan bo'lsa, bunaqa uzoq yashamaydi. O'zi вообще statistika bo'yicha o'rta yosh deb hisoblanadi, mana 40-45 yoshgacha. Chunki baribir qanaqadir ma'lum vaqtdan keyin bular передозировка bo'lishi mumkin yoki narkotik asoratlardan o'lib ketadi-da. Qaysi holatlarda men giyohvand emasman deb aytadi, lekin aslida qaramlikka o'tgan bo'ladi. Bu qaysi bosqichda? Shu vaqtgacha mana shu ishlab kelgan yillar davomida juda kam bemor tan olgan, men giyohvandman deb, men qaramman ruhiy deb. 5-6 yil iste'mol qilib, mukkasidan ketib, yotib olib iste'mol qilayotganlar ham o'zini giyohvand deb hisoblamaydi. Men xohlagan vaqt bu narsani tashlayman, bu menga bog'liq.
Kamdan kam odam bo'yniga oladi bu narsani. Menga yoqmayapman. Kam uchraydi bunaqa insonlar. Asosan bo'yniga olmaydi. Bular любой narkoman o'zini narkoman deb hisoblamaydi. Narkotik moddalarni bir marta iste'mol qilish qanchalik xavfli? Ya'ni yoshlar masalan o'rtog'iga aytishi mumkin, bir marta tatib ko'r, bir marta hech narsa qilmaydi. Lekin mana shu bir marta qanchalik xavfli? O'zi hamma narsa bir martadan boshlanadi. Bir marta qilib ko'rgandan keyin endi o'sha euforiya, o'sha moment yoqishi mumkin. O'zi o'sha 1-2 marta hozirgi chiqqan yangi narkotiklarni ko'p iste'mol qilish shart emas. O'sha 1-2 marta iste'mol qilgandan keyin kuchli ruhiy qaramlik chaqiradi bu narkotik moddalari. Masalan, ko'p eshitaman bemorlardan, bir marta qilganimda hech narsa tushunmadim. Keyin ikkinchi marta qilib ko'rdim, chunki taklif qilib bergan odam ham men hech narsa tushunmadim degandan keyin davay yana ikkinchi marta ham qilib ko'rgan shu narsani, mana bunaqa holatlar bo'ladi, mana shunaqa narsani sezishing kerak deydi odamga. Естественно, уже ikkinchi, uchinchi marta iste'mol qilgandan keyin уже effektini sezadi. Masalan, tabletkalarni olaylik. Lirika yoki Rigapen. Hozir endi lirika yo'q bo'lib ketdi. Asosan Rigapen zaменяющий o'sha narsani qilishyapti. Bu narsa nima desam ekan, odamga qanaqadir haligi настроение, yaxshi kayfiyat, energiya. Даже mana masalan taksistlardan eshitaman-da, o'sha narsani iste'mol qilganim degan ko'pchilik mashinani arendaga olib haydaydi-ku. Kechasi ham ishlash kerak. U tabletkani ichib olgandan keyin energiya keladi, odamda uyqu bo'lmaydi. Lirikani ichadi, orqasidan energetik uradi-da, kechasidan keyin ishlaydi. Mana shu holat. Lekin sog'lig'i uchun xavfli-ku. Sog'lig'i uchun xavfli. Keling, davolash bosqichlari haqida gaplashaylik. Aynan klinikangizda, ya'ni xususiy klinikada ishlaysiz, bemorlar borishadi va necha kunda qanday davolash bosqichlarini o'tkazasiz? Klinikaga kelgan, murojaat qilgan bemorlarni biz birinchi o'rinda to есть dori darmon bilan medikamentozni davolaymiz. 10 kundan 15 kungacha bo'ladi. Medikamentozni davolash bu holatiga qarab. Bu yerda ko'p omillar rol o'ynaydi-da. Kimdirlar masalan 10 kunda уже yaxshi holatga kelishi mumkin. Kimdirlarda cho'ziladi. Nima iste'mol qilayotganiga bog'liq. Masalan, og'irroq narkotik bo'lsa, ko'proq staji bo'lsa, dozirovkasiga qaraydi. Lomkasi abstinentniy sindrom deydi. O'sha abstinentniy sindrom kimdirda 3 kunda, 4 kunda, 5 kunda, kimdirda 10 kungacha davom qilishi mumkin. 10 kun, 15 kun lecheniya qilganimizdan keyin, davolaganimizdan keyin, to есть qonni tozalanadi, detoksikatsiya qilamiz, keyin medikamentozni lecheniya qilamiz. Undan keyin ikkinchi etap boshlanadi. Birinchi etap medikamentozni lecheniya, ikkinchi etap bu reabilitatsiya, to есть reabilitatsiya markazida yotgan bemorlar bilan psixologlar, adiktologlar ishlaydi. Imенно o'sha ruhiy qaramlik bilan ishlashadi. U reabilitatsiya ham uzoq muddat davom qiladi, to есть 6 oygacha. Chunki bu kasallik tez davolanadigan narsa emas-da. Ko'pchilik bizani xalqimizda tushuncha bor. Masalan, reklama beramiz-ku, ko'p telefon qilishadi-da, so'rashadi. Lecheniya necha kun? 10 kun medikamentozni lecheniya deb tushuntirganimizda 10 kundan keyin yaxshi bo'lib ketadimi deb so'rashadi. Ko'pda yo'q. Bu kasallik uzoq muddat davolanadigan kasallikda. Ba'zi birlar nima desam ekan, juda uzoq, 6 oy ham balki yetarli bo'lmaydi. Balki bir umr. Balki bir umr. Irodasiga bog'liq. Irodasiga bog'liq. O'zi davosi bormi bu kasallikni? Bu savolga nima deb javob berishni ham bilmayman. Agar to'g'risini aytadigan bo'lsam, endi mana aytishadi-yu, bывших наркоманов не бывает deyshadi-da. Bor, qutulganlar bor, lekin bular juda kam. Mayli bir 1% demay, 1-2% dey. Lekin baribir meni o'zimning tajribamda 5 yil, 6 yil iste'mol qilmasdan qaytganlar bor. Ya'ni xumor qiladi. Bu chunki bu yerda asosan masalan bu lomkadan, lomka deyshadi-yu, chiqish bu dori. Lomkadan hech kim hech qachon bir narsa bo'lib qolmaydi. Masalan, qamab qo'yib uyga bemor qamab qo'ysangiz, bir haftadir, balki 2 haftadir o'ziga keladi. Masalan, lomkani har xil holat, organizmni holati u o'ziga keladi, lekin psixologический тяга, то есть ruhiy qaramlik butun umrga qolar ekan bu narsa.
bu narsani tashlash uchun odamda kuchli iroda bo'lishi kerak и butun umr kurashib o'tish kerak ekanda bu narsa bilan. Chunki biz masalan bu narsani iste'mol qilib ko'rmaganmiz, lekin ko'p bemorlar bilan suhbat qilganimda nima sabab bo'ladi shu narsaga qaytishga? Axir masalan ko'p hamma narsa yetarli. Oilang bor, puling bor, bolalari. Boshqa narsalardan ham zavqlanib yashasa bo'ladi-ku. Yaxshi kiyinib, yaxshi ovqatlanib, chet elga sayohatga borib. Yo'q, endi sizlar bu narsani tushunmaysizlar deydi. Bu narsani masalan o'sha eyforiyani, o'sha holatni his qilgan odam butun umr unuta olmas ekan bu narsani. Biz bu narsani iste'mol qilmaganmiz, biz bu narsani tushunmaymiz. Butun umr qumsab o'tar ekanda, agar masalan tuzalgan bemorlar ham. Lekin ko'pincha men narkotikni tashlaganman deydi-ku bemorlar. Men bu narsaga ozgina shubhali qarayman-da. Endi как shifokor to'g'risi ko'p ishonmayman bu gapga, chunki tashlagan bo'lsa, обязательно boshqa narsaga alishtirgan bo'ladi. Agar hozir masalan ko'p uchraydi, oldin narkoman bo'lgan, lekin hozirgi kunda spirtli ichimliklar iste'mol qiladi odam. Agar oldin odam narkoman bo'lgan bo'lsa, agar xronический alkogolizm, irsiy moyilligi bo'lmasa, boshqa anaqa omillar bo'lmasa, 6-7 yil kerakda razviyatsiya qilish uchun kasallikni. Xronический alkogolizm. Lekin narkoman odam narkotik tashlab turib, 3-4 kun, bir hafta har kuni iste'mol qilsin, birinchi, ikkinchi stadiya уже alkogolizm bo'ladi. Oldin narkoman bo'lib turib, hozir alkogolik bo'lganlar juda ko'p. Masalan, bu ham narkotik tashladi degani emas, просто bittasini bittasiga o'zgartiradi. Lekin bir narsani iste'mol qilib yurishi bu уже aniq. Bordir balki tashlaganlar. Demak, bir umr shu narsaga qaram bo'ladi va holivoy u insonni. Narkotik moddalarga qaramlikning eng asosiy sabablari nima deb o'ylaysiz? Ruhiy bo'shliq, muhit yoki qiziqish? Yoshlarda menimcha qiziqish bo'lsa kerak. Ko'p holatlarda ruhiy bo'shliq ham bo'ladi. Atrof muhit ham juda katta ahamiyatga ega bunaqa holatda. Asosan yoshlar masalan qiziqib ko'rsa kerak bu narsaga. Qiziqib ko'radi. Ruhiy bo'shliq desak, ruhiy bo'shliq ham bo'ladi, lekin kam uchraydi. Asosan qiziqish bilan boshlanadi. Ruhiy bo'shliq deganda ota-onalarni vaqti, mehri yetishmayotgandan bo'lishi mumkinmi? Nima deb o'ylaysiz? Masalan, ayrim yoshlar aytadi, ota-onam meni eshitmayapti. Qiziqishlarim bilan ishi yo'q, vaqt ajratmayapti. Erta-yu kech ishda. Meni tushunishmayapti deydi-ku ko'p yoshlar. Va men shu narsaga kirdim. Shuni tatib ko'rgim keldi, siqilganimdan deydi. Yosh bolada qanaqa siqilish bo'lishi mumkin? Men shuni tushunmayman-da. Endi hozirgi yoshlar fikrlashi boshqacha-da, Hilol opa. 21 vek pokoleniya Pepsi. Endi bizning vaqtda masalan, bizani ham ota-onamiz kech-kecha ishlagan. Biz masalan o'zimizga o'zimiz предоставлен bo'lganmiz, o'zimiz maktabga borganmiz, kelganmiz, ovqatimizni pishirganmiz, o'tirganmiz. Hozirgi yoshlarga vнимание kerak-da bolalarga. Endi bu menimcha oddiy bahona bo'lsa kerak deb o'ylayman. Baribir shu qiziqishdan boshlanadi. Tarbiyaga kelib taqaladi baribir. Tarbiyaga kelib taqaladi, atrof muhitga ham taqaladi bu narsa. Keyin ko'pincha nima deydi, men bu ko'p erkinlik berib yuborgan yoshlarimiz bor. Ota-onalar masalan pul beradi ko'pincha. Bu ham finansiy anaqaga ham bog'liq-ku. Ko'pincha agar men e'tibor berganman, o'zinglar ham eshitgan bo'lsanglar kerak, ko'rgan bo'lsanglar kerak. Bu narsaga ko'proq qanaqa nimalar kirib qoladi yoshlar. Ozgina masalan oilasi dostatkada yashaydigan. Puli bor. Shunaqa oilalarga ko'proq kiradi, chunki bu mana shu bu narsalarni tarqatadiganlar menimcha atirab shunaqa insonlarni nima deydi, o'ziga topishadi-da. Endi mana bu slengda aytilgandek koshelok qilib olishadi. O'rgatishadi. Chunki mana bitta o'sha gap orasida qo'shib o'tib ketaman. Bitta bemorim bo'lgan, 16 yashar. Ota-onasi juda samodostаточный oiladan. Buni bilishgan, что buni puli bor, bu bolani atilab shunga kirgizishganda, o'zi ham gapirib beradi. Chunki bu keyin pul olib chiqib ketish boshlangan uydan. Uyda puli sanog'i yo'q. Даже olgan pulini ota-onasi bilmaydi qanchaligini. Polniy o'sha yerda nechta odam bo'lsa kompaniyada hammaga kosheloklik qilib yurgan bu bola. Shunaqa holatlar juda ko'p yoshlar orasida. Обычно o'sha состоятельный, puli bor odamlarga nima deydi, shularni yaqinlashishadi.
ota-onalar qanday bilsa bo'ladi farzandida mana shu giyohvandlik moddasiga aralashib qolganini, ya'ni sezishi belgilari bo'ladimi? Bo'ladi, belgilari bor. Ko'proq nima deydi, xulq-atvoriga e'tibor berish kerak. Qanaqa bo'lib qoldi? Aytadi-ku, bolam o'zgarib qoldi. Telefon qilishadi, ko'pincha aytishadi, shu tekshirtirmoqchiman. Biz klinikada test ham o'tkazamiz, ekspress test narkotikga. Telefon qilib aytishadi, shunaqa test qildirmoqchi edim, tekshirtirmoqchi edim. Shunda so'rayman men, nima sezdingiz? O'zgarish sezdingizmi bolangizda? Ha, o'zgarish sezdim. Qo'pol bo'lib qoldi. Ko'pincha gaplashmaydi, ko'proq xonasida o'zini vaqtini o'zi yolg'iz o'tkazadi. Masalan, vanna tualetda ko'p qolib ketadi. Qanaqadir bir shubhali anaqa o'rtoqlari paydo bo'lgan, jizzaki bo'lib qolgan. U balog'at yoshli ham bo'lishi mumkinmi? Bo'ladi. Har xil yoshda balog'at yoshda. Yo, aynan so'ramoqchi bo'lganim o'sha tabletkalarni iste'mol qilayotganini yoki mana shu narkotik moddalarni iste'mol qilayotganini qanday bilsa bo'ladi? Ana shu belgilarni so'rayapman. Boshida belgilari bilinmaydi bu narsani. Ko'pincha ota-onalar o'zi bola to'liq bu narsaga kirib bo'lgandan keyin bilishadi-da. Oldindan tabletka ichib kelgan odammi yoki даже mana masalan yo'lda o'tib ketayotgan odam balki iste'mol qilib yuradi-da. Uni bundoq qarab turib ko'zingizda skaner qilib bila olmaysiz. Uni faqat analiz qilib bilasiz yoki o'ta masalan o'sha ko'proq ichib yorgan bo'lsa, o'zini neadekvatni tutayotgan bo'lsa, tushunishingiz mumkin. Zrachokga qarab yoki поведенияsiga qarab. Bundoq qarab turib tushuna olmaysiz siz odam masalan iste'mol qilganmi? Balki orangizda qancha narkomanlar yurgandir, ularni sezmaysiz, bilmaysiz. Biz ham masalan narkolog bo'lganimiz bilan ko'chada odamni ko'raman, agar kayfda bo'lmasam, bundoq ko'ziga qarab turib, "Sen narkomansan" deya olmayman, 15 yil ishlaganim bo'lsam ham-da. Endi e'tiborliroq bo'lish kerak. Prosta masalan kim bilan baribir ota-onalar masalan kim bilan o'rtoq bo'lyapti, kim bilan yuribdi ko'chada, qayerda vaqt o'tkazyapti, qanaqadir bir haligi kompyuterni o'yinlar hozir bormi yo'qmi bilmayman. Ko'pchilik kompyuterni klublarga qatnashadi bolalarda. O'sha joylarda ham ko'p suhbat bo'ladi. Men so'rayman bemorlardan, gaplashiladi. Tabletka mavzusi ko'p. Endi hozir bu narsaga kirganimizdan keyin kimdir bilan gaplashish ham shart emas. Internet chiqqan. Internetda hamma ma'lumot bor. Instagram bo'lsin, boshqa joylar bo'lsin, hamma joyda masalan даже mana bu kazino o'yinlari, nima deydi, mana bu totalizator, qimor o'yinlari hammasini reklama qilinyapti. Narkotik haqida ko'p ma'lumot olsa bo'ladi. Aynan hozirgi kunda internetni, ijtimoiy tarmoqlarni, narkotik moddalarni targ'iboti uchun qanday rol o'ynayapti deb o'ylaysiz? Juda katta rol o'ynayapti deb o'ylayman. Menimcha eng muhimi shu bo'lsa kerak. Zamon ham hozir internetga qarab hamma ma'lumot bor. Даже mana bu zakladka sistemasi ham internet orqali, Telegram orqali sotib olsa bo'ladi bu narsani. Instagram ochsangiz ham hamma joyda shu narsa. Даже mana botlar. Agar eshitgan bo'lsanglar, butun Toshkent bo'yicha domlarni nimasiga, domlarni devorlariga, garajlarga botlarni reklamasini qilib ketishdi-yu, narkotik botlarni reklamasi. Agar qachonida esimda yo'q, lekin eshitdim shaharda qanaqadir bir reklamni nima bor edi, pano bor edi, katta posterda. O'sha posterda QR kodmi bo'lgan. O'sha QR kodga kirib ko'rishsa, primoy Telegramdan anaqaga, o'sha narko nimaga, botga silka bo'lgan. Shu narsa. Internetda juda ahamiyati ko'p bu narsada. Rol o'ynaydi. Topsa bo'ladimi ularni? Kim shug'ullanayotgan? Yo'q, topa olmaysiz. Zakladka sistemasi bu piramida. Hech kimni bilmaydi. U yerda hech kimni tanimaydi. Только через o'sha bot orqali gaplashishadi. Menimcha agar bilsam, ularning kattasi ham qayerdadir boshqa joyda o'tiradi. Даже mana оплата qilayotganingizda ham через оплата bo'ladi-yu, через karta bo'ladi-yu. Bu yerda Bitcoin elektronniy pul orqali оплата qilinadi. O'shaning uchun olayotgan odam ham ko'rmaydi, qo'yayotgan odamni ham bilmaysiz. Hech kimni tanimaydi u botda. Shunaqa. Eng yomon tarafi доступно. То есть bemalol, любой yosh, masalan, yosh bola ham olaveradi. Xohlagan vaqt faqat kirib o'sha pulini to'lasa bo'ldi. Любой joyga zakladka qilinadi, lokatsiyasi jo'natiladi, olib ketadi, borib olib ketadi. Oldin masalan problema bo'lgan bu narsani sotib olish. Barigalar, endi xalq tilida bizning slengda aytilgandek, bariga deyilgan, bu narkotik moddalarni sotganlar. O'sha barigalardan olinganda juda qiyin borib, mana qilib. Hozir endi bu narsa вообще bemalol bo'lib qolgan. Bu internet ham katta ahamiyatga ega bu narsada. Hamma joyda bundoq qarasangiz targ'ib qilinadi. Endi masalan,
misol qilib aytay, ba'zi bir yumoristik nima deylik, mana bu qiziqchilik guruhlar konsert berishadi, ko'p reelslar olishadi internetda, sahifalarni yuritishadi, ko'p ko'zim tushadi. Masalan, baklashka mavzusi, kayf qilish mavzusi, shu narsa kulgiga, endi xalqqa mana shuni kulgili qilib ko'rsatishyapti-da, olib chiqishyapti ommaga. U narsani masalan hamma kategoriya ko'radi, yosh bolalar ko'p qiziqadi bu narsaga. Bularni u bolalar ko'rgandan keyin bular o'zi mana shu как будто bir targ'ib qilayotgandek bo'lyapti-da. Faqat o'sha yumoristikda emas, ko'p joyda ko'raman bu narsani. Hazil nimasida ham, tariqasida ham chiqarishadi. Aslida noto'g'ri bu narsa. Albatta noto'g'ri. Eng yosh bemorim 12 yoshli qiz dedingiz. Shu qiz haqida batafsil gapirib bering. Ya'ni sizga kim olib bordi? Ota-onasimi, onasimi yoki otasimi? U qanday kirib qoldi shu yo'lga? Va hozir davolanish bosqichidami yoki davolanib chiqib ketdimi? Keling, hozir gapirib beraman. Bir ikkita misol tariqasida. Birinchi murojaat bo'lgan bitta ona ikkita farzandini olib kelgan. Biri qiz, biri o'g'il. Ona ertalabdan kechgacha ishda. Akasi 15 yoshda edi, singlisi 13 yoshda edi. Birinchi akasi maktabda boshlagan bu holatga, to есть tabletga ichishni boshlagan. Keyin yoshi kattaroq kompaniyaga qo'shilishib qolgan. Ular endi unga o'sha seryozniyroq narsalar taklif qilishgan, o'sha sintetik moddalarni iste'mol qilishni boshlagan. Xuddi shu narsani singlisi endi sezib qolgandan keyin unga ham o'rgatgan. O'zini akasi singlisiga ham shu narsani bergan. To есть bitta oilada ikkita farzand iste'mol qilishni boshlagan. Onasi kechroq bilib qolgan bu holatni. Bu narsa yozda bo'lgandi. Ishxonadan deydi, kelsam deydi, yozgi kunda issiqda, bittasi etik kiyib olgan o'tiribdi deydi, palto kiyib olib deydi, zalda o'sha bukchayib olgan holatda o'tiribdi deydi. Bittasi bo'lsa o'zi bilan o'zi gaplashib o'tiribdi deydi. Tezlik bilan keyin kalasini klinikaga olib kelishgan. Tekshirib ko'rsak, o'sha sintetik moddalar chiqqan, tabletkalar chiqqan. Lecheniya olishdi. To'g'risini aytsam, hozirgi kunda taqdiri nima bo'lgan bilmayman ular bilan. Lekin ikkinchi misolda eng yosh patsiyentkam, qiz bola, 12 yashar qiz. Shu maktabda o'zidan sal yoshi kattaroq qizlar bilan muloqot qilib, ular shu so'l degan narsani o'rgatishgan bu qizga hidlashni. Yaxshim onasi erta bilib qolgan, chunki bu qiz shu uyida kompyuter qo'yib olib, shu narsani qo'yib olib, o'zini o'zi syomka qilgan. Syomka qilib turib, faylni o'chirish esdan chiqib qolgan. Onasi bu narsani ko'rib qolgan. Ko'rgandan keyin tezlik bilan o'sha qizini olib tekshirtirishga olib kelgan. Tekshirdik, chiqdi bu narsa. 10 kun davoladik. Undan keyin 10 kundan keyin psixologga qatnadi. Psixoterapevtimiz ham bor. Psixoterapevtimiz shug'ullangandan keyin hozir ko'z tegmasin, bu qiz yaxshi. Chunki men gaplashib ko'raman, gaplashib turaman, hali ham muloqotdaman. O'sha lecheniya davomida yoshi kichkina bo'lgani uchun xuddi o'zimni qizimdek qabul qilib, hammamiz masalan klinikadagi jamoa ham hammasi yaxshi ko'rib, erkatoyimiz bo'lganda, xullas klinikada. Hali ham gaplashib turaman ular bilan, oila bilan. Qiz hozir bu narsa, bu holat bo'lganiga o'sha 2 yil bo'lib qoldi. Yaxshi yuribdi. O'z demasin yaxshi yuribdi. Shunaqa holatlar ham bo'ladi, lekin chunki bu qiz endi kirib kelganda bu narsaga hali tushunib ulgurmagan bu narsani nimaligini. Bir marta. Da, bir marta emas, bir necha marta iste'mol qilib ko'rgan, lekin onasi vaqtida bilib qolib, vaqtida murojaat qildi. Bu narsani qancha erta bilib, qancha erta murojaat qilsa, masalan, kasallikni ham oldini olib, boshida boshlanganda oldini olib tuzatish yengilroq, o'tib ketgandan keyin qiyinroq bo'ladi-da. Vaqtida murojaat qilishgan. O'shaning uchun hozir yaxshi yuribdi. Homilador ayollar ham murojaat qiladimi? Faoliyatingiz davomida. Ya'ni qanchalik ayollar homiladorlik paytida shu narsalarni, tabletkalarni, giyohvandlik moddalarini iste'mol qilsa, bolaga qanchalik xavfli? Meni praktikamda homilador ayollar murojaat qilmaganmanga, lekin eshitganman bo'lgan shunaqa holatlar. Homilador vaqtida iste'mol qilib yurgan bemorlarni ham bilaman, eshitganman. Ustozim ko'p gapirib berardilar. Homilador ayol o'sha homilalik vaqtida iste'mol qilib yursa, bu homilaga juda yomon ta'sir qiladi. Bola nogiron tug'iladi,
и tug'ilgan bola narkoman bo'lib tug'iladi, то есть зависимый bo'lib tug'iladi. Уже tug'ilgan chaqaloqda lomka boshlanar ekan tug'ilgandan keyin, abstinentniy sindrom. Masalan, o'zim masalan ko'rmagan bo'lsam ham dokumentalniy filmlarni ko'p ko'rganman. O'sha dokumentalniy filmda bitta narkomanka ayoli hayotini ko'rsatishganda. Eski o'sha nima, 90-yillarda olingan dokumentalniy film. Uzoq yil muddat davomida olingan ekanda, masalan boshlagan vaqtidan oxirigacha olingan. Shu ayolni homiladorlik vaqtida iste'mol qilganini ko'rganman. U ayol shu geroin iste'mol qilgan. Tug'ilgan bola endi yig'lab tug'iladi-ku, o'sha yig'layotgan vaqtda tinmaganda, o'shanda doktorlar aytibdi, bunda уже abstinentniy sindrom, lomka ketyapti, bola уже narkoman bo'lib tug'ildi. То есть homilalik vaqtida narkotik moddani iste'mol qilib yurgan ayolda уже narkoman bola tug'iladi, уже juda зависимый odam tug'ilinadi. Ota-onasi narkoman bo'lgan insonlarni bolasi imенно narkoman bo'ladi deyish noto'g'ri. Umuman narkotikka aloqasi bo'lmagan insonlarning bolasi ham narkoman bo'lib ketib, зависимый bo'lib yuribdi. No, baribir irsiy moyillik kuchli-da. Moyillik ahamiyatga ega. O'sha genetikasida bo'lsa, agar genda bo'lsa, обязательно masalan qanaqadir ma'lum boshqa pokoleniyada ham chiqishi mumkin. Murojaat qilgan bemorlarning ko'pida masalan alkogolizm kasallik kelgan bemorlarda so'raymiz doim. Oilada ota tarafdan, ona tarafdan zotinglarda ichuvchilar bo'lganmi, surunkali alkogolizmga chalinganlar bo'lganmi deb so'rayman-da. Nimaga deb so'rashadi? Chunki gen juda katta rol o'ynar ekan. Mana shu ishlab kelayotgan vaqtim nima vaqt bo'yicha hozir endi mana tushunib yetyapman-da. Baribir qancha mana 15 yil ishlagan bo'lsam ham, qancha ishlasam ham vaqt o'tgan sari tushunib yetar ekansiz-da. Boshida yangi ishni boshlaganimizda tushunmasdim men ham ko'p narsani. Keyin ustozim aytardilar, doim shu qo'shib o'tib ketaman, Dilrabo opa degan, Abdaliyeva Dilrabo Hamidullayevni. Bular o'sha narkologiyani O'zbekistondagi asoschilaridan birinchisi. Ko'p yillar davomida shahar narkologiya dispanserini glavvrach bosh mutaxassis bo'lib ishlaganlar, respublika bosh mutaxassisi bo'lib ishlaganlar. Hozirgi kunda mana hozir men bu respublika narkologik sentrini asoschisi shu ayol. Shular aytardilar-da menga. Ko'p gapirib berardilar. Mana shuncha yil davomida ishlab, shuncha yil staj bilan ishlab turib, men vaqti kelganda tushunmayman bu bemorlarni. Sizlar endi boshlab olsangiz, sizlar qayerdan tushunasizlar deb juda ko'p narsa gapirib berardilar bemorlar haqida. Bizning mentalitetda uyalish degan narsa bor. O'zini farzandida shu narsa alomatlari borligini bilgan ota-ona klinikaga murojaat qilishga yoki shifokorlarga murojaat qilishga uyalishi mumkin, tortinishi mumkin. Qaysi ma'nodaki qarindoshlar nima deydi, qo'ni-qo'shni nima deydi va uy sharoitida o'zlaricha davolab ko'rgisi keladi. Bu qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri? To'g'ri savol berdingiz. Bu ham ko'p uchraydigan bu narsa. Bizda asosan hamma murojaat qiladigan bemorlar bu narsadan o'tgan. Bu narsa уже bilingandan keyin birinchi o'chirda doktorga borib mutaxassisga murojaat qilishmaydi-da, o'zlaricha uyda o'sha muammoni hal qilishga boshlashadi. То есть nima deydi, qarindoshlar bilib qolsa nima bo'ladi, tanish bilishlar eshitib qolsa nima bo'ladi? Halbuki bu narsani yashirib uyda o'zicha bir qanaqadir yechim qidirishadi-yu, o'tgan undan battar bo'lib ketadi-da bu narsa. Men birinchi o'chirda menimcha mutaxassisga murojaat qilish kerak. Ular ko'pchilik ana qiladi, lekin hamma uyda lecheniya qilib ko'radi. Обязательно qilib ko'rishadi. Har bir kasalni yashirsang, isitmasi oshkor bo'ladi. Xuddi shunaqa. Undan ko'ra vaqtliroq shifokorga, mutaxassisga bilgandan keyin bu narsani birinchi o'chirda mutaxassisga murojaat qilish kerak. Bu narsadan uyalmaslik kerak deb o'ylayman. Chunki hozirgi kunda bu narsani ota-ona sezib qoldimi, bilib qoldimi, juda ko'p xususiy klinikalar ochilgan, anonim klinikalar. Shaxsiyati sir saqlangan holda kelib turib bemalol murojaat qilishsa bo'ladi. Davlatnikiga borishga, masalan, davlatnikiga murojaat qilishdan qo'rqishadi, chunki uchotka olib qo'yadi deyshadi. Uchotka olgandan keyin endi kelajagi уже bo'ldi, yo'q deb hisoblanadi-da. O'shaning uchun xususiy klinikalar bor, bemalol murojaat qilishsa bo'lishadi. Ya'ni uyalmasdan, qo'rqmasdan kelib murojaat qilib ko'rsatib ketishsa bo'ladi. Hozir maslahat olishga kelishi mumkin-da. Assalomu alaykum, Klinik SUS. Nima yordam bera olamiz? Здравствуйте. Klinik SUS, чем можем помочь? Yotib davolanish uchun klinikalar bor. У вас есть невропатолог детский?
5 лет. Yaxshi kiyinib qo'ya olasizmi? Operatsiya qilish kerak deyishuvdi. Да, вчера Opera olasizmi? Assalomu alaykum. Российский невропатолог. Xayr, salomat bo'ling. Всего доброго. Будьте здоровы. Aynan narkotik modda iste'mol qiladigan yoshlarning turmush masalasi, ya'ni davolanganidan so'ng turmush qurishi va uylanishi mumkinmi? Mumkin bo'lsa, hayotiga, ya'ni oilaviy holatiga qanaqa ta'sir qiladi? Farzand ko'rish masalasida. Mana shu ishlab kelayotganda ko'p uchraydi menga shu holatda. Bemor olib kelishadi-da. Mana yaqin mana shu 1-2 oy ichida bo'lgan holat. Olib kelishyapti bemorni. Misol qilib aytaman-da. Mana bugungi kunda bo'lsa, mana biz lecheniyaga olib keldik. Qanchada yaxshi bo'ladi. 1 oydan keyin to'yi bor. Shunaqa holat bo'ldi. Masalan, olib kelishdi. Bizani faqat 20 kun vaqtimiz bor. 15-chisloda to'yimiz belgilangan. Hayron qolaman shunaqa insonlarga, lekin men o'shanda oilasidagi akasi keldi. Gaplashdim, men aytdim, "Sizni qizingiz bormi?" desam, "Bor, 2ta farzandim bor" dedim. "Siz o'zingizni qizingizni dedim, narkoman bolaga turmushga berarmidingiz?" desam, "Yo'q" dedi. "Nimaga unaqada boshqa oilaning qiziga shu narsani ravo ko'ryapsiz? Siz ukangiz уже ancha yildan beri 5-6 yil emas, bir 7-8 yil balki даже ko'proq iste'mol qilib kelayotganda bu moddani. Narkoman, то есть зависимый, уже полностью qaram bu narsaga, moddaga. Hozir sizlar bularni uylantirmoqchisiz. Hech narsaga qaramasdan. Ertaga buni hayot qanaqa bo'ladi? Hayoti bo'lmaydi-ku." dedim. Desam, to'g'ri gaplashishimiz kerak, lekin orqaga qaytish yo'q. Endi bilasiz, o'zbekchilik to'y oldi berdi, уже hamma narsa tayyor. Biz o'zi yaqinda bilib qoldik. Dedim, bilgan zahoti to'xtatish kerak edi to'yni. Keyin bola lecheniyaga ham to'liq olgani yo'q. 5-6 kun yotgandan keyin bahona qilib, har xil bahona qilib chiqib ketishga harakat qildi. O'sha bola ham bo'yniga olmasdan, "Yo'q, men narkoman emasman, o'zim xohlagan vaqt tashiyman, men inogda qilaman", shunaqa gaplar. Lekin o'zi aslida уже bred boshlangan bu narsada odamda. Haligi har xil holatlar bo'ladi-da. Bular masalan hozirgi kunda sintetik moddani iste'mol qilganlarda ko'pincha ruhiy o'zgarish bo'ladi, juda kuchli. Qo'rquv, тревожное состояние deydi, qo'rquv, vahima, hammadan shubhalanish, ko'ziga har xil narsalar ko'rinish, bo'lmagan voqealarni haqiqatan bo'ldi deb, masalan shu orqamdan kimdir meni kuzatyapti, kimdir meni o'ldirmoqchi deb bolta olib kirib oldida olib yotibdi-da. "Nimaga bolta bilan yuribsan?" desam, aytadiki, "Meni kuzatishyapti, meni o'ldirishmoqchi. Orqamdan slishka qilishyapti, dronlar uchyapti." Mana shu dron uchishi 90% kasalda eshitdim bu narsani. Mana konsultatsiyaga kelishadi-ku, aytishadi. Dron uchyapti deb. Mana shu sintetikadan-da. Mana ozgina chiqib ketdim mavzudan chekkaga. Yo'q. Menimcha noto'g'ri bu narsa. To'liq tuzalgandan, amin bo'lgandan keyin oila qurishni o'ylash kerak. Tavsiya qilaman, chunki 1 oylik, 2 oylik, 3 oylik tuzaladigan narsa emas-da bu. Lekin ko'pincha masalan qanchadan qancha oilalar qurilyapti, mana shuni orqasidan buzilib ham ketyapti. Turmush qurishyapti-da, keyin ma'lum vaqtdan keyin baribir oshkora bo'ladi bu narsa. Narkoman ekan deb janjal boshlanadi. Bizda juda ko'p uchraydi bu narsa bizga. Avvalo to'g'ri, irodasi kuchli bo'lishi kerak. Qaramlik bu boshqa masala, lekin savolim shundan iboratki, davolanish paytida, aynan davolanayotgan paytda qondan chiqib ketadimi mana shu modda? Qon tozalanadimi? Qon tozalanadi. Qon tozalanadi. Demak, u bilan psixolog ham ishlashi kerak. Обязательно. Bu yerda eng muhim, bu yerda bilasizmi, aytdim-ku, mana oldin ham gapirib o'tdim. Lecheniya qilmasa hamda, masalan, qonun tozalamasa ham, lecheniya qilmasa ham bu narkotik moddasidan hech kim o'lib qolmaydi. Biror joyga qamab qo'ysangiz bu insonni-da. Bo'lgan-ku shunaqa holatlar. Olib borishmagan больницаga, podvalga bo'lsin, uyini podvalga bo'lsin yoki bitta xonaga qamab qo'yishganda olib o'tirishgan. Kinoda yerga ko'mib qo'yadi. Xuddi shunaqa. O'lib qolmaydi. Bu abstinentniy sindrom o'tadi по-любому. 1 haftada bo'lsin, 2 haftada bo'lsin o'tadi. Lekin bu yerda asosiy muammo bu psixologik problema mana. Ruhiy qaramlik. Mana shu ruhiy qaramligi deb tasholmaydi-da ko'pchilik.
fizicheskiy bu tanani badani bo'lgan ehtiyoji u o'tib ketadi vaqt o'tgandan keyin. Bu yerda asosiy muammo psixologiskiy tyaga, to есть o'sha ruhiy qaramlik. Bular bilan обязательно o'sha aytdim-ku, reabilitatsiya muhim bunaqa bemorlarga. Именно o'sha addiktologlar, psixologlar, psixoterapevtlar ishlaydi. Bularga qaytadan qanaqa qilib yangi hayotda mana shu narsa bilan kurashishni o'rgatadi-da. Shunga ham e'tibor berish kerak. Menimcha ko'pincha ota-onalar o'sha narsani gapirmasdan o'tdim. Ko'pincha agar e'tibor bersangiz, bu mana shu narsani iste'mol qilayotganlarni ko'p burni bitadigan bo'lib qoladi-da. Deylik bir 60% постоянно naftizin bilan yuradi. Naftizinni masalan ko'zi qizarishni yoki anaqani maskirovka qilish uchun ham ishlatish mumkin. Naftizinning ichiga tropikamid quyib olgan bo'lishi ham mumkin. Lekin ko'pincha mana shu narsani iste'mol qiladiganlar hammasi naftizin ko'tarib yuradi, chunki burni bitadi-da. Mana tropikamid degan narsa bor-ku. Bu narsa oldindan bo'lgan. Tropikamid bu dorisini bu oftalmologlar, ko'z doktorlar anaqa ko'z qorachig'ini o'sha nimani tekshirish uchun ishlatadigan dori-da. Lekin bu azaldan bo'lib kelgan narsa. To есть azaldan geroinni kuchini kuchaytirish uchun qo'shib turib inyeksiya qilgan bemorlar. Lekin qaysidir aqlli gapirib o'tish kerak. Narkomanlar juda ko'pi ximik bo'lib ketganda, bitta narsani bitta narsaga aralashtirib, qanaqadir formulalar chiqarib, bir narsalar qilib o'ylab topishadi-da. Mana shu tropikamid bilan hammasi proba qilib ko'radi-da. Tropikamid ham mana shu oxirgi 5-6 7 yilmi, 7 yil deylik, 7-8 yildan beri ommalashib ketganda, hozir kamayib ketdi. Hozir praktichески yo'q desa ham bo'ladi. Ko'pincha o'sha lirikani ichib turib, tropikamidni hidlab yurishganda. Bu ham endi primoy miyaga ta'sir qiladi. Gallyutsinatsiya beradi, bred chaqiradi, gallyutsinatsiya chaqiradi, psixikasida o'zgarish bo'lib, lekin asoratlari juda og'ir. Zreniyasi tushib ketadi, даже полностью nimaga ham olib keladi, ko'rlikka ham olib keladi. Shunaqa. Tabletkalarga kelib, endi eng ommaviy ko'p uchraydigan bizda tabletkalar deylik, yoshlarning ichida tabletkalar. Tabletkalar masalan narkomaniya bu ruhiy qaramlik deb общий nimasi bo'lsa, описанияsi bo'lsa, bu tabletka iste'mol qilish bu toksikomaniyaga kiradi. Endi hozirgi kunda bu narsa polinarkomaniyaga aylanib ketdi, chunki faqat tabletka emas, aralashtirib iste'mol qilishyapti-da. Nima topishsa o'sha narsani qilishadi. Tabletka bo'ladi yoki nasha topsa nasha chekadi. Ma'lum vaqt baribir masalan tabletkani iste'mol qilayotganlar ham bir tekisda yurmaydi-da. Vaqt o'tgan sari organizmda ko'nikish hosil bo'ladi. Oldingi doza ta'sir qilmaydi, dozani kuchaytirish kerak bo'ladi. Masalan, faqat lirika ichib yurgan odam ta'sirini yo'qotgandan keyin dozasini oshirish kerak bo'ladi. Dozasini oshiradi, keyin u ham ishlamay qo'ygandan keyin o'sha boshqa narsa aralashtirish kerak bo'lib qoladi. O'sha orqali sekin-sekin boshqa narkotiklarga o'tib, o'sha polinarkomaniyaga o'tib ketadi-da. Eng ko'p uchraydigan bizning yoshlarning orasida o'sha polinarkomaniya, endi toksikomaniya deylik, chunki o'zi u lirika, rigapen, tropikamid bo'lsin, boshqa tabletkalar ham ko'payib ketgan, hozir turlari ko'p, men ularning nomini aytib o'tmayman. Bular toksicheskiy dorilar-da. Bular o'zi aslida narkotik doriga kirmaydi, lekin toksicheskiy dori, ular toksikomaniyaga kiradi. Tabletkalar hozirgi kunda amfetaminlar. Amfetamin degandan keyin bularning ham turi juda ko'p-da. Juda ko'p. Ularning har bittasini masalan gapirib o'tish ham keragi ham yo'q. Eng ko'p tarqalgan bu o'sha mefedron, tuzlar, skorost, alfa PVP degan narsa bor. Keyin ekstazi degan narsalar bor yoshlarning orasida. Hozir mana shu ekstazi ham chiqib qolgan. Asosan klublarda yoshlar ko'p yig'iladigan joylarda bo'ladigan narsa ekstazi. Keyin hozir qo'ziqorinlar chiqdi. Bular oldindan ham bo'lgan, lekin hozir O'zbekistonga yangi bo'lib kirib kelyapti. Hozir o'sha narkomanlar orasida mana shu qo'ziqorinlar orqali chiqib ketsa bo'lar ekan tashlab deb, bular gallyutsinogenga kiradi. Bular ham narkotik turlari. Keyin o'sha klassический o'zimizni opiatlar deylik, geroin, qora dori, xalq tilida aytilgan xanka, opiat sredstv. Shu asosan shu turlarida bizda uchraydigan. Halol opa, o'zini dam olish uchun ichaman, chekaman deb o'zini oqlaydiganlar haqida nima deya olasiz? O'zi ko'pchilik shunaqa deydi.
charchayman ishxonada, stress nima qilishim kerak, o'shaning uchun ichaman. Uyda muammo bor, bir kimdir kasal yoki tam ishxonada muammo bor, kimdir men ko'p ishlayman, nagruzka juda kuchli, asabimga tegishadi. Shu narsa orqali men dam olaman, rasslabляться qilaman. Endi menimcha bu bahona bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki hamma ham charchaydi, hammaning uyida muammo bor, hammaning ham oilasida qanaqadir tushunmovchiliklar bo'ladi, lekin hamma ham borib shu narsani iste'mol qilmaydi-ku. Demak, unda dam olish haqida noto'g'ri tushunchalar bor. Albatta. Ba'zi bir kasallarning ichida chiqadi, to'g'risini aytadiganlar bor. Yoqadi menga shu narsa. Mana shu kayfi yoqadi menga, o'shaning uchun shu narsani qilaman deydi. Bor shunaqa tan oladiganlar ham. Maktablarda yoki universitetlarda aynan mana shu mavzu bo'yicha qanday ta'lim ishlari olib borilishi kerak deb o'ylaysiz? Maktablarda yoki universitetlarda men bu kafedrada ishlaydigan men bu ilmiy xodimlar ish olib borishadi, suhbatlar o'tkazishadi, ko'p tadbirlar bo'ladi. Men bu o'rtoqlarim bor ishlaydigan shahar narkolog dispanserda ishlaydigan ko'p doktor o'rtoqlarim bor. Постоянно qatnashib turishadi. Eshitaman-da, bordik, suhbat o'tkazdik maktablarda, kollejlarda, universitetlarda. O'zim ham qatnashganman bir nechta tadbirga. Transport nimasiga borganmiz, ministerstvo transportiga borib suhbat o'tkazganmiz, tushuntirganmiz nimaligini o'tda ham chunki yosh mutaxassislar bor. Lekin borganda bildim shu ko'pchilikni qiziqtiradigan mavzu ekan. Juda ko'p savol berishdi, informatsiya so'rashdi. Menimcha bu mavzuga hamma qiziqadi-da. Faoliyatingiz davomida sizni ta'sirlantirgan voqealar bormi? Aynan bemorlar hayotidan bo'lishi mumkin. Ishimni yangi boshlaganimda, endi ishlashni boshlaganimda yosh bo'lganmiz, ta'sirchan bo'lganmiz. Har bitta bemordan ta'sirlanardim. Masalan, hayotini gapirib berardi, qanaqa holatga kirib qolgan. Achinardim birga, balki yig'lagan vaqtlarim ham ko'p bo'lgan. Lekin vaqt o'tgan sari nima deydi, ishingizga уже более qanaqadir bir sovuqqonlik bilan qaraydigan bo'lib qolasiz. Biz ham masalan har bitta bemor uchun yig'lab переживать qilsak, bu ishlay olmaymiz bu sohada-da. Bo'ladi, masalan, meni tajribamda bo'lgan, hali ham shu bolani eslayman. Chunki qo'limda vafot etgan bu bola. 32 yashar bola edi. O'zi inson sifatida yaxshi insonda bu bola. 5 yil remissiya bo'lgan bu bolada. To есть bu bola 5 yil iste'mol qilmagan. Lekin 5 yil o'tgandan keyin yana shu narsaga kirib qoldi. O'zini to'xtata olmadi. Qayta lecheniya qilamiz, chiqaramiz, yana qaytadi, yana lecheniya qilamiz, chiqaramiz. Shunaqa keyin shu bola bir kun juda soat ertalab menimcha 6 larda edi. Telefonimga qarasam, kechasi SMS yozilgan. Shu bolani ayoli yozgan. Mazasi bo'lmayapti, Hilol opa, mana shunaqa bo'lyapti, nima qilish kerak deb yozganda, keyin men endi mana o'zim tavsiyamni berdim, chunki hali erta edi-da, menimcha soat 6 ham bo'lmagandi. Keyin o'zi qarasam onasidan telefon keldi. Tez yetib keling. Endi skoriy chaqirishga bilasiz qo'rqishgan. Chunki endi taniqli bir sallaligi nima nozikroq oilada. Skoriy chaqirishgan, tanish bilishlar bilib qolsa yoki oshkora bo'lsa nima bo'ladi degan. Yetib keling deyishdi. Srazi kiyimimni kiydim. Birga ishlaydigan shifokor yordamchim bor. Uzoq birga ishlab kelamiz. Shu bola ham o'sha kuni dejurstvo deydi, telefon qildim. Chunki yonimda dori-darmon olib yurmayman-ku. Tezlik bilan o'sha narsalarni olganda hozir bitta joyda uchrashinglar, yetib borishimiz kerak deb aksiga olib o'sha ketyapmiz. Hech haligi faqat Qizilga tushyapmiz-da, yetib borib. Xuddi haligi yo'lga yetib bora olmayman-da, o'zi bir 10 minutlik yo'l. Yetib bordik, borganimizda o'sha holatni ko'rdik, передозировка holatini, afsuski kechroq borganmiz. Endi baribir tez yordam chaqirishga majbur bo'ldik, chunki bizani ham masalan reanimatsionniy nimalarimiz yo'q, reanimatsiya qila olmaymiz. Asbob nimalarimiz yo'q, оборудованиemiz yo'q-ku. Baribir chaqirdik, lekin afsuski yordam bera olmadik. Qancha urinsak ham shu bola qo'limda vafot etdi. O'sha bolani to'g'risini aytsam, haligi
yaxshi bola edi-da, buni ancha mana ishimni boshlaganimda taniganman buni. Bu bolani ko'p eslayman shu bolani. Haligacha esimdan chiqara olmayman. Men bilmayman shu kulib turishi, Hilol opa deb kulib turishi hali ham ko'zim oldida turadi-da shu bolani. Shu bolani o'limidan ta'sirlanganman lekin. Chunki oilasini ham yaxshi tanirdim, o'zini ham. Ayoli sizga murojaat qilgan. Yozgan, birinchi xotini yozgan. Chunki pastani gaplashib Demak, uylangan bo'lganda. Uylangan, farzandi ham bor, hattoki endi mana o'lib qoldi uyda. Hali u mamnaqa bu yoqda oyisi o'zini tashladi, xotini u yoqda o'zini tashladi. Xotini raddomdan chiqqaniga 2 kun bo'lgan edi, ikkinchi farzandini dunyoga keltirgandi. Shunaqa holatlar. O'zi ayollar qanday aniqlashi mumkin turmush o'rtog'i mana shu yo'lga kirganini? Shu tabletkalar, giyohvandlik moddalarini iste'mol qilayotganini qanday erta aniqlashlari mumkin? O'lim holatlari kuzatilmasligi uchun. O'zi birinchi o'chirda shu ayollari bilib qoladi. Ko'p e'tibor berib yuradi-yu, ayoli men masalan dorisini topib olgan yoki ko'rib qolgan yoki telefonda bir qanaqadir SMS baribir o'zini sezdirib qo'yadi-yu, o'zini tutishi. Inson qanaqadir bir tavsiya bera olmayman, bichna haligi borib ko'pchilik sezib qolsa ham lekin bildirmaydi. Ko'pincha yashirib yurishadi. Yashirib yurishadi. Chunki masalan sezib qolib, eri bilan gaplashgandan keyin turmush o'rtog'i endi ishontiradi-yu. Ana men bir marta qildim yoki marta qildim, men tashiyman deb ishontiradi. Bular to'g'rimi? Kuchli psixolog bo'ladi deb ular. Ishonib qoladi, yashirib yuradi. Oxiri kamdan-kam mana holatlarda aytishadi oilasiga. Обычно xotini birga qo'shilishib hali yashirib yurgan bo'ladi. Bu sirga anaqa bo'libdi, sherik bo'lib. Keyin oxiri oshkora bo'lgandan keyin mana bizda hozirgi holat bor. Kelin bilgan, erini iste'mol qilishini ushlab olgan necha marta qo'lida anaqa. Lekin yashirib etmasdan yurgan, chunki eri voydod yig'lab tashiyman, bu oxirgisi deb yurganda. Menimcha iste'mol qiladigan odam o'zini sezdirib qo'yadi baribir. Sezdirib qo'yadi. Umuman sezdirmasdan bu narsani iste'mol qilib yurishi ilojisi-yu. Baribir qanaqadir vaqtda kim bilinadi. Alomatlari bo'ladi. Bo'ladi, alomatlari bo'ladi. Giyohvandlikdan qutulgan odam hayotini qayta boshlashi uchun eng muhim narsa nima? Giyohvandlikdan qutulgan odam hayotini qayta boshlashi uchun muhim narsa nima deb hisoblaysiz? Qutulganlar bormi? Iloji yo'q. Yo'q emas, bor. Tuzalganlar degan, to'g'risini aytsam, men 1 yil, 2 yil yaxshi yuribman deganlar bor. Lekin hozirgi kunda bularni anaqasini bilmayman, taqdirini bilmayman. Balki yaxshi yurganlar ham bordir, balki tuzalib ketganlar ham bordir, lekin faqat narkomaniya emas, endi masalan qaramlik deganimizda alkogolizm ham kiradi-ku bu narsaga. Alkogolizmda masalan hozirgi kunda juda tuzalib ketganlar ko'p. Mana masalan, meni o'zimni imенно tajribamda yaxshi bo'lib ketgan bemorlar juda ko'p. 10 yildan beri ichmayotgan bemorlarim bor. Mana mukkasidan ketib bo'ldi, bu уже odam bo'lmaydi degan odamlar tashab ketganlar bor-da ichkilikni. Juda alkogolizm tuzalib bo'lmaydi deb deyilgan gapga men uncha qo'shilishmayman, chunki tuzalganlar bor bu narsada. Bor hozirgi kungacha, masalan, ichmasdan yurganlar ko'p. Narkomanlarning ichida ham bo'lsa kerak bu narsa. Chunki yaxshi yurganlar ham bor, lekin hozirgi kunda mana yana qaytarib o'taman, hozirgi kunda taqdiri nimaligini bilmayman, chunki qo'limizdan juda ko'p bemor o'tgan-ku. Klinikangizdan davolanib chiqqan bemorlarga qanday tavsiyalar berasiz? Nimalardan uzoq yurish kerak? Hayotini qanday boshlash kerak ular? Klinikamizdan davolanib, ya'ni to'liq klinikada davolanib, to'liq reabilitatsiyani o'tab chiqqan bemorlar уже mana reabilitatsiyani o'tagandan keyin уже bular boshqa inson bo'lib chiqadi. Chunki o'sha reabilitatsiya jarayonida bularga chiqqandan keyin qanaqa hayotini, keyingi hayoti qanaqa bo'lishini planlashtirib, to есть nima deydi? Rejalashtirib berishadi-da. Bular masalan уже boshqa inson bo'lib chiqadi-da. Eski tanishlarni umuman yo'qotib, oldingi yurgan oldingi yurgan muhitlarga bormasdan, o'z qanaqadir bir boshqacha bir qiziqish bilan, chunki o'sha reabilitatsiya jarayonida bularga polniy korreksiya qilishadi-da psixikasini. Reabilitatsiyani o'tab chiqqan bemorlar уже masalan ular уже tayyor psixolog konsultant, adiktolog bo'lib chiqishadi. Eng yaxshi
nima deydi, bitiruvchilar reabilitatsiyada ishlab qolishadi. То есть bular уже masalan reabilitatsiyani o'tagandan keyin agar o'zini xohishi bo'lsa bular volontyorlik qilishadi. Volontyorlik qilib именно mana shunaqa bemorlarga o'ziga o'xshagan qaram bemorlarga yordam qilishadi. То есть klinikadan chiqqandan keyin to'liq bemori bo'ldi, nima bo'lsa ham bo'ldi bo'lmaydi, kontrol qilib turiladi-da. O'sha to'liq reabilitatsiyani o'tagan bemorlarni aytyapman, eng yaxshilari ishlashga qolishadi, volontyorstv bilan shug'ullanishadi. То есть shunaqa bemorlarni aniqlab, kimdirlarning tanishlari bo'lsa, tavsiya qilib olib kelib, psixologический treninglar o'tkaziladi. Savob ish ham qilishar ekanda. Qilishadi. Qoyil. Narkolog sifatida ish vaqtida ruhiy charchoqni qanaqa yengasiz? Men ish vaqtida charchamayman, lekin men to'g'risini aytsam, men o'zim kasbimni boshida aytaman, qiyin, oson kasb emas, chunki har xil holatlarga uchraymiz. Ba'zi birda bo'ladi, jahlim ham chiqishi mumkin, lekin birdaniga o'zimni to'xtatib olaman, chunki har xil holatda bemorlar qochib ketadigan holatlari bo'ladi, to'polon qiladigan holatlari bo'ladi. Gapga tushunmaydi ba'zi bir bemorlar, kirib qo'pollik qilishi mumkin. O'sha vaqtda jahlim chiqqandek bo'ladi, keyin o'zimni birdaniga to'xtatib olaman, aytaman, bu seni ishing-ku. Bular bemor bo'lgani uchun, bular kasal bo'lgani uchun seni yoningga keldi-ku. Normal inson bo'lganda bular bu yerga kelib murojaat qilmasdi-ku deyman-da, o'zimni bosib olaman. Boshida yosh bo'lganimda bu narsaga boshqacharoq qarardim. Hozir men ko'p anaqa nima deydi? Ko'p жаловаться qilardim-da. Men charchayman, ishim qiyin, psixologически menga ham ruhiy men ham qiyin anaqa qilaman, nima deydi? Ruhiy charchayman men ham. deb. Hozir men уже o'rganib ketganman-da, vaqt o'tgan sari men narkologiyaga mehrimni berganman. Chunki o'ylaymanki, agar odam haqiqatan yaxshi ko'rmasa bu kasbda ishlay olmaydi. Chunki bizda masalan boshqa bemorlarga qaraganda sal bizani bemorlarning kategoriyasi boshqacharoqda. Xuddi shu aytib o'tay, men uchun masalan doktorlarning hamma sohani men hurmat qilaman, lekin ko'proq hurmat qiladigan soham bu menimcha narkolog bilan psixiatrlar bo'lsa kerak, chunki bizani bemorlarning kategoriyasi sal boshqacharoqda, qiyinroq bemorlar. O'shaning uchun hozir men o'zimni kasbimni yaxshi ko'raman. Rus tilida aytgandek, menimcha har bitta doktor o'zini kasbini yaxshi ko'rsa kerak. Meditsina это любовь, иначе она ничего не значит deydi-yu. Men yaxshi ko'raman o'zimni kasbimni. Charchamayman. 2-3 kun dam olib qolsam, уже men sog'inib qolaman, ishga chiqqim keladi, o'sha bemorlarni ko'rgim keladi. Men o'sha to'la to'kis anaqa bo'lganman-da bu kasbga. Oilalaringizga yaqin bo'lib ketgan. Bular uchun masalan tashqaridan narkoman desa ko'pchilik qo'rqadi-yu. Bu narkoman deganda это уже как бы klimo-da bemor uchun. Men uchun endi men endi buni yaxshi narsa deb aytmayman, yaxshi deb aytmoqchi emasman, просто aytmoqchimanki, men uchun bular masalan narkoman bo'lsin, alkogolik bo'lsin, ular uchun mana masalan sizlar bilan qanaqa inson bo'lsak, ular uchun, men uchun ular shunaqada. То есть men ular bilan как normal insondek gaplashaman. Xullas aytmoqchimanki, men o'zim kasbimni yaxshi ko'raman, charchayman to'g'risi, lekin masalan ishxonada men unaqa charchab nima qilmayman. Menimcha o'zimga yoqqani uchun charchoq his qilmasam kerak. Rahmat. Hozir yuqorida suhbatimizning boshida aytib o'tdingiz, bemorlarning ko'pi yoshlardan iborat. Yigitlar, yosh qizlar, o'smir payti, o'smir yoshdagilar. Va xohlaysizmi yo'qmi, ular siz bilan qandaydir sirlashadi. Dardini aytadiganlari bor. So'raysiz, nima uchun bu yo'lga kirib qolding deysiz. Va mana bizni tomosha qilayotgan ota-onalarga qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Farzandlari shu yo'lga kirmasligi uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Ota-onalarga tavsiyam farzandlariga ko'proq e'tibor berishsin. Masalan, ko'p eshitaman-da, gaplashmoqchi bo'lsam, haligi yoshroqlardan masalan aytaylik, "Sen aralashma" yoki mana o'zingiz ham aytib o'tganingizdek, gaplashishmaydi-yu, ko'pincha eshitishmaydi bolalarini. Hozirgi yoshlar, pokoleniya Pepsi deymizmi, ular bilan gaplashish kerak. Dardini eshitish kerak. Ko'pincha nima, endi dardini eshitish kerak, постоянно qiziqib turish kerak. Ko'proq o'sha e'tibor deganni yana kim bilan gaplashyapti, qayerda yuribdi, o'sha narsalarga e'tibor berish kerak ko'proq. Men psixologlar chiqyapti hozir, bolalarni erkin qo'yish kerak. Erkin qo'ying, urmang, urishmang. Hozirgi Z avlod boshqacha. Zmi yo alfami nima edi?
Z avlod boshqacha deyishadi. Qattiqqo'l bo'lmang, erkin qo'ying bolalar deyishadi. Qanchalik qo'shilasiz shu fikrga? Men qo'shilmayman bu fikrga. Erkin bo'lib ketganidan shu yo'lga kirib balki ketishgan, ana to'g'rimi? eskicha o'ylashim mumkindir-da. Biz endi sovet davrida o'sganmiz. Siz ham mana zamonaviy ayolsiz, lekin bu fikrga qo'shilmaysiz. Yo'q, qo'shilishmayman. Kerak bo'lsa, menimcha endi urushib ham turish kerak, kerak bo'lsa urib ham turish kerak bolalarni. Erkin qo'yish menimcha noto'g'ri. O'sha hamma narsa shu erkinlikdan kelib chiqadi-da. Bolalar mashg'ul bo'lish kerak-da bir narsa bilan. Vaqt, bo'sh vaqt kamroq bo'lish kerak bolalarni. Xohlaganingni qil, xohlaganingda ko'chaga chiq, xohlagan odaming bilan gaplashib kontrol qilmagandan keyin boladan hamma narsa kelib chiqadi. Chunki masalan hozirgi mana shu men bu narkotik moddalarga, boshqa yomon narsalarga ruju qo'ygan bolalar ham o'sha bundoq surishtirib chiqsangiz, bemalol bolalarda. Bittasi kelyapti, adasi aytyapti, qayerdan topadi pulni bu narsaga desam, men pul beraman deydi. Nech pul berasiz kuniga? Cho'nchak xarajati $100 kuniga. $100 pul endi olgandan keyin bu bola nima qiladi? U pul ko'p, pul ko'p. Men aytdim, kimdirlar bir oy ishlaydi bu pulni topish uchun. Ko'pchilik ota-onalar vaqti bo'lmagani uchun bolasiga xohlagan narsasini qilib berib, pulini berib, o'sha narsa bilan kompensatsiya qilmoqchi bo'ladi-da. Bu narsa noto'g'ri. Menimcha bolalarni kontrol qilish kerak. Unja unaqa slishkim siqish ham kerak emas, lekin slishkim erkin ham bo'lish kerak emas. Erkinlik ham berish kerak emas deb o'ylayman. Narkomaniyaning davosida bosqichlar bor. Bu birinchi etap bu klinika sharoit medikamentozniy lecheniya, to есть dori-darmon bilan davolash. Birinchi o'sha qonun tozalash deylik, xalq tilida aytilganda detoksikatsiya deydi. Maxsus dorilar bilan molekulyarniy o'rinda qonni tozalaymiz. Полностью organizm tozalanadi shu moddadan. Lomka holati, lomka desam tushunishadi, chunki meditsinskiy terminlarni gapirsam ko'pchilik tushunmaydi. Abstinentniy sindrom deydi. Shu lomkadan chiqaramizda, keyin o'sha organizmda bo'lgan o'zgarishlarga lecheniya qilinadi. Общеукрепляющий lecheniya deydi. Nima deydi? Jigariga lecheniya bo'ladi, nevrologический lecheniya bo'ladi. Chunki bu narsani iste'mol qilganda organizmdan butun vitaminlar chiqib ketadi. O'sha imенно kerakli vitamin guruhi B deylik, keyin toksinlar ham masalan ichki organlarga juda katta zarar beradi. Birinchi o'chirtda miyaga zarar beradi. O'sha narsani balansini hatabi qisman tiklash uchun lecheniyaga muhtoj bu bemorlarda. O'sha medikamentozniy lecheniyani o'tagandan keyin aytganimdek 10 kundan 15 kungacha bitta ko'p faktorlar rol o'ynaydi. Holatiga qaraymiz. Uni ana o'shandan keyin eng asosiy lecheniyadagi eng asosiy bosqich bu reabilitatsiya bosqichi. Reabilitatsiya bu O'zbekistonda yangi narsa. To есть oxirgi 2-3 yildan beri kirib keldi. Chunki o'sha uchun reabilitatsiya haqida bizning xalqimizda unaqa ko'p ma'lumoti yo'q. Lekin bu juda kerakli narsa bemorlar uchun. Yotib chiqib ketgan bemorlarni 10 kundan keyin ba'zi bir ota-onalar nima qilamiz? Keyingi nima olib chiqib ketgandan keyin dalshi nima qilishimiz kerak deb so'raydi-da bizdan. Uyda qamab olib o'tiringlar deymiz. Birinchi o'chirtda bu bemorlarga izolyatsiya kerak-da tashqi muhitdan. Miyani o'ziga kelib olish uchun. Chunki 10 kunda yillar davomida rivojlangan kasallikni 10 kunda davolab bo'lmaydi. O'shaning uchun reabilitatsiya ikkinchi bosqich reabilitatsiya. O'tga bemor medikamentozniy lecheniyadan keyin reabilitatsiyaga jo'natiladi. O'tda aytganimdek psixoterapevt, adiktolog mutaxassislar bor. Ular imminni ular bilan mashg'ulot o'tishadi. To есть ularning o'zining programmasi bor. O'sha programma bo'yicha bemorlar shug'ullanadi. Ular o'tda disiplinaga o'rganadi, rejimga o'rganadi. Ertalab turib o'sha choyini ichib, zaryadkasini qilib, keyin zanatiya boshlanadi. Xuddi o'ziga o'xshab tuzalib chiqib ketgan adiktolog, konsultant deydi. O'sha konsultantlar bilan mashg'ulotlar o'tiladi. Immuniy ish qilib psixologik korreksiya qilinadi-da. Keyingi holatda masalan reabilitatsiyani to'liq o'tab chiqqandan keyin nima qilish kerak? Bu odam qanaqa qilib yashash kerak, qanaqa qilib o'zini tutish kerak? O'sha yangidan, xullas qisqacha aytganda, yangidan yashashni o'rgatishadi-da bularga. Mana shu chiqqan stressvaya жизнь deydi-yu, qanaqa qilib o'zini tutish kerak. Bu holat 6 oygacha davom qiladi. 6 oy deganda 10 kun medikamentozniy lecheniyadan keyin 3 oy izolyatsiya, reabilitatsiyada 3 oy o'tagandan keyin o'sha ochiq programma boshlanadi. Dalshi bular kelib, to есть uyga borib, qatnab, lekin hali ham gruppalarga qatnashadi. Gruppada mashg'ulotlarga qatnashadi. Eng yaxshi o'sha 6 oy tugagandan keyin eng yaxshi bitiruvchilar reabilitatsiya markazida ishga olinadi. To есть volontyor bo'lib. Yo'q, ishga olinadi. Eng yaxshi vyipускniklar ishlaydi
chunki ular уже mutaxassis bo'lib chiqadi reabilitatsiyadan. Psixolog, adiktolog bo'lib chiqishadi. U yog'iga qolganlari agar xohlasa, xohish bo'lsa, ko'pchiligi o'zi volontyor bo'lib ishlashadi. Xuddi mana shu narkologik klinikalarda volontyorlik qilishadi. Kelib yotgan bemorlarga motivatsiya berishadi, motivator deydi-yu. Xuddi shunaqa. Davolanishga imkoniyati yo'q oilalar qayerga murojaat qilish kerak? Davolashga imkoniyati bo'lmagan oilalar endi mana davlatimiz ochib qo'ygan klinikalar bor. Mana o'zimizning shahar narkologik dispanserida ham lecheniya qilinadi. Reabilitatsiyasi ham bor ularni ham. То есть respublika markaz o'tda ham reabilitatsiya bor. То есть imkonlar bor. Puli bo'lmagan bemorlar, to есть imkoni bo'lmagan, moddiy tarafdan imkoni bo'lmagan bemorlar davlat anaqalariga murojaat qilishi mumkin. Hilol opa, suhbat uchun kattakon rahmat. Sizlarga ham rahmat. Iloyim, hamma O'zbekistonda bunday, dunyoda bunaqa narkoman bemorlar, giyohvandlik moddalarini iste'mol qiladigan bemorlar bo'lmasin deymiz va insonlarni bu yo'ldan albatta qaytaramiz. Tashrifingiz uchun katta rahmat. Ishingizga muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat sizlarga ham. Aziz yurtdoshlar, agar suhbatimiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, like bosing, obuna bo'ling va izohlaringizni yozib qoldiring. Keyingi ko'rsatuvimizda qaysi mutaxassisni yoki qaysi vrachni taklif qilishimizni xohlaysiz, uni ham izohlarda yozib qoldirsangiz bo'ladi va Clinics.uzga quyidagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Aynan Hilol opaga agar savollaringiz bo'lsa. Clinics.uz loyihasi edi. Bizning ko'rsatuvimiz sog'lig'iga befarq bo'lmaganlar uchun. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, Clinics.uz. Nima yordam bera olamiz? Здравствуйте. Clinics.uz, чем можем помочь? Yotib davolanish uchun klinikalar bor. У вас есть невропатолог детский? 5 лет. Yaxshi kelib qo'ya olasizmi? Operatsiya qilish kerak deyishuvdi. Да, Operatsiyami? Assalomu У вас есть alaykum. невропатолог? Xayr, salomat bo'ling. Всего доброго. Будьте здоровы.